Hap üç burcu. Gence. Hap. Vay lan. Сейчас ты сдохнешь, щенок. Yine itti diye dedim. Vay sine canım sen gibi ukol uğramız kanı. Kanı kol yeni ver. Yiğit. Vay it. Assalamu alaikum aziz dostlar. Sizlar bilan men bugun Apex Gamer bo'lib boshladik. Xo'p dostlar, sizlar bilan bugungi o'yinimiz gunimiz Desk Park 2 o'yini o'ynab mazza qilib damlashga harakat qilamiz dostlar. Video ko'rishdan avval har doimgidek kanalga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Unda biz boshladik. Xo'p dostlar, esingizda bo'lsa biz Gozbitlardan chiquvdik. O'sha o'yinni davomini o'ynaymiz mazza qilib. Xo'p. Gorki kelib qolgan ekanmiz o'tgan safar. Mana mash aynan mash joyda tugatuvdik. To'g'ri, bu joyda emas. Akela meni ozgina yurib qo'ydim, chunki hozir akela o'yinda ashibka bo'ldi. Shuni hisobiga chiqdim bu yerda. Shano. Joyimizdan chiqdim akalar. Boshqa hech nima qilganim yo'q. Xotira olmaylar, xo'p. Hali ham shahrimizda virus yuribdi, o'shani parazitlar. Ana. Qaysi tomonga yurarkan bular? Yaxshi akalar, ketdik. Hop, bizi qabristonga kirishimiz kerak. O'tgan safar qabriston kalitini oluvdik. Mana, voy akalar, nihoyat. Avila. Akalar, nihoyat hozir reklama ko'rib zo'rg'a chidadim akalar, ikkita reklama. Bilasizlar, o'zim streamda ham reklama ko'rish yoqtirmayman. Eng yomon ko'rgan narsam reklama, bilasizlar. Ana akalar. Ana, найдите могилу главного врача. Akela, короче, bize doktor o'lib ketgan doktor bordi-ku. O'sha doktora qabrini topishimiz kerak, короче. Ani bo'lmadi. Simuel. Ya kelim ana mashit. Mana mashitaka kelib bo'ldi. Mashitaka. Hop, mash tomon. Voy loya kela, nimaga? Ey xudo, o'zingga shukr. Nima qilamiz endi akala? Найдите лопату тут. Лопатуni topishimiz kerak. Shada boshimiz kerak, la'nat shada. Ana kel qani. Vay lo, yine portladı. Hop, üç burcu. Keyince. Hop. Vay lo. Сейчас ты сдохнешь, щенок. Yine itti diye. Lo. O'z itligini bunga ko'rsatish kerak, akalar. Qani bu lo. Doktilasgina bu lo. Keyin suramiz akalar. Ozgina kutinglar bular. Ha, ana akalar ketdi. Bo'ldi akalar, ko'rdi. Surdik, surdik, surdik akalar, surdik, surdik. Buni keyin olamiz. Hop, chetdan. Oxirida o'sha sarvini olamiz akalar. Hop. Kim yaptı bular? Ante ekan, u ante ekan. Olamiz. Mana yashil akalar, emerald. Urk anaqa meda uch burchaklik esimizda tursin akalar. Bu tomonda hech kim yo'q akalar. Uch burchak, yashil uch burchak akalar esimizda tursin. Yashil uch burchak. Ana akalar. Uy. Yotta kelke urke urke. Ke bratish. Ayni oldim ya. Oldim ya dedim ben. Charlie dedim menga sen gitib. Esdan chiqarding? Bo'ldi kelib.
Qani, qani, qani. Ketdik, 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 ketdik. X, Y qizil aka akalar, esingizda tursin, X, Y qizil. Ol buloyni. Bo'l. Davom etamiz, davom etamiz akalar. To'xtash yo'q. Opa akalar, saru qum anaqa. Qum soat. Esingizda tursin. Ko'k akalar, bitta ko'k, ko'k tosh qoldi akalar, ko'k tosh. Bitta ko'k tosh akalar, bittagina ko'k tosh. Ko'k tosh, ko'k tosh. Qatta bular. Endi bilib bo'lmaydi akalar. Ana akalar. Dumaloq ko'k bo'l. Ano birinchi ano qattaligini bilib olish kerak-da bu loyi. Qattasan. Clown. Clown degan ekan emas qarab o'zi degan. Tushunmaganlar uchun. Clown qayerdasan? Ko'rinmayapti-yu bu clown aka. Lo ko'z gibdi ko'rinib qo'yish kerak-da bu loyi. Ana. Bo'lakli qattaligini bilindi. E uzoq ketyapti. Bo'l. Bo'lakli tez-tez ungacha tez-tez. Xo'p. Ko'kka bu, qizilga bu, bunga bu, bunga bu. Bo'lakli karta poluchili ses. Hoch. Hoch. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Yes, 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 akala. Bo'ldi, bo'ldi. Akala. Bo'ldi. Vuy, shuncha narsalar ya. Ana bu loy. Och. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi, akala, bizda nima bor? Mana bu bor, akala. Mana hoyat. Kutilgan. Akala, mana lapatka, mana lapatka. Xo'p. Lapatka. Hop, endi lapatkani olamiz, anu topishimiz kerak ekan. Anu James bo'ldi, nima edi? Mamut dedi, mana. Mana akala, mana ish. Ana. Ana akala. Vay. Vot. Uf. Shuni yetmay turuvdi endi. Ikki oyoqli jo'jalar. Qay tomondan chiqib ketardi bu tomondan? Ana tomondan yugurib qochamiz-da, akalar sekin. To'xta berib. Nima bo'lsa ham akalar sekin harakat qilish kerak. Voy. Jim turamiz akalar, jim turamiz, jim turamiz. Tez, tez, tez. Huh. Akala chiqib ketdik, chiqib ketdik, chiqib ketdik. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Huh, bo'ldi, chiqib ketdik. Bo'ldi akala, bo'ldi, bo'ldi. Bez panik akala. Yana endi akala biz hozir aniq qaytib borishimiz kerak bo'ladi. O'shani City Hospitalga. O'shali qiyin bo'lmadi, shunda ettan-bittan o'tib olish kerak ekan deb. Prosta azgina problema o'shanda ekan bo'ldi. Bez problem akala. Voy. Eng muhim kalit bizda akala. Nereden o't olamız? Uzun ne kutu senin buğrarken? Uteki de adab o't olsayın buğrada kele. Bu lola bize git olmaz eken uz. Utken sefer okun mu cahaya git kızla oturken eken ben malay. Berge pay goyun olmaz kele. Kur değil kim hoş bit kendine. Mene kele. Hop. O't olamiz. O'zimmi mahallamdek bo'lib ketdi akalar bu joy. 5 qo'ldek bo'lib qoladigan bo'lib qoldim. Nuja 5 qo'ldek emas endi bilib qoldim akalar. To'yga. To'g'riga o'tib shuna qayli boramiz akalar bo'ldi. Vay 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 vay. Joystick normal ishlamay qoldi akalar. Qotib qoldi joystick. Eto mana akalar. Ankramaysi, ankramaysi, ankramaysi bo'lib ketdi akalar. Och, och, och. Bo'ldi, bo'ldi akalar, bo'ldi, ochib oldik. Ochib oldik, ochib oldik. Bo'ldi akalar. Voy, voy.
Bo'ldi akala, o'tdik yana. Jim o'ynadi bu safar akala. Tez o'tib olishchi. Hop. Ana nimadir qiladigan bo'lsam-chi, jim turaman deyma. O'zgartirib, stealthini loy. Uyammas. Ambe. Voy. Buni o'ldiruvdim hammasini. Akala yana qayerdan qaytib keldi bular? Yine bora kele bunu. Ol okla. Böyle. Yol boşaltıldı. Yine çıkıl yolundan çıkması böyle. Bu tamam gibi olsa gerek. Elbette. Vallahi. Otamız oklayımız. Okla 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 okla. Bırak iş okla. Telefon lagat bo'qot, yo'q otganam. Voy, voy loy. La, shuncha o'qimsan ketib o'tiribman. Badaringa la. Bol. Ha. Akilami kalta olib keldik biz. Oppa, nimaydi bu? Patarval pistoletli infeksiya. Infeksiyaga qarshi ukol qiladigan, lekin dorisi yo'q ekan. Dorisini biz topishimiz kerak. Amlan olishimiz kerak ekan. Patarvalda ключ karta, oppa akila ключ karta. Hop, akala, bunu tekshirib chiqamiz. Yana qaytadan nimadirlar qaytib kelmadi. Mani o'qla, o'qla bo'ladi-yu. O'q chiqmaydi akala, lekin aniq chiqadi. Medanim yuzda chiqadi akala. Nima qilamiz endi? Bu yo'q qonunidir. Bo'ldi akala. Huh. Bo'ldi, bratish, bo'ldi, bo'ldi, o'tib oldik. Huh, yaxshi akala, tez o'tib oldik. Endi akala dori olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda ham bor akala urush. Yo'q emas akala bor. Voy, tushunmadim, ot kelmadi menga. Suv suqlarimizni suv iste'mol qotdi-yu buni biz. Akala, nima qilamiz endi? Hop. Nima ekan? Pojarniy signalizatsiya opet sulamani. Срочно вызывайте техника, чтобы перезагрузить систему. Bo'ldi, bo'ldi, tushunay akala. Hop. Bosamiz. 1 2 3 4 bo'ldi. Birinchi manbet. Ikkinchi manbet. Uchinchi manbet. To'rtinchi manbet. Bo'ldi. Hop, opatda uxlab olgan kelib olamiz. Bizga qoldirishganda kelani ochishga. Ol. Akala, prosta hozir muammoda. Yaxshilab qidirib chiqinglar, xonalar yo'q meni. Nima ekan bu? Morozilnik kamera. Ha, u shu yerda kelar. Shu yerda maxluqlar yig'ilgan kelib o'z tegida. Bu texnicheskiy pomeshcheniye. Ha, manda uxlab yo'q, bitta tekshiramiz. Yo'm, loyli, pastli. O'qiyor akala. Bot qulf, Mamatdan do'q tushiramiz. Bo'ldi akala, hozir ana chiqishadi endi. Ana. Bitti ekan akala, yaxshi bitti. Uy. Bo'ldi akala, o'zib tashadi. Bo'ldi, hop. O'tdi, opa. 16 ta o'q yaxshi. Ana dori akala oldik. Bo'ldi, dori ham oldik akala. Opa yana o'q. 6 ta yaxshi, yaxshi. Qolsalik zo'r. Ey, chakayni ochir, ey. Izvardi. Bo'ldi akala, hop, ketdik. Bo'ldi, o'tdan chiqamiz akala. Tiz. Bo'ldi, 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 akala, bo'ldi, chiqdi, chiqdi, yotdan bo'ldik. Akala, hop, gospitalda ishimiz umuman tugadi, akala, bo'ldi. Umuman gospitalga qaytmaymiz. Ey, baba, go'rtda, baba, ishimiz tugamaydi, akala, ko'cha-ku, baba. Hop, akala, endi qayerga boramiz deyishingiz mumkin, akala. Endi hozir, hoz dorilar qildik-ku. Dori oldik-ku. Endi o'zimizni uyga qaytamiz endi. Sinimizni qutqarishga, akala. Sinimizni qutqarishga hozir uyga qaytamiz.
Ketib olamiz akalar. Qo'limizga boshqa narsani olamiz. Mana shuni yengilroq. Militsiya mashina turgan bo'lsa mana shunday. Yes, akalar topdik o'zimizni joyi. O'zimizni joyi topdik akalar. Go. O'zimizni joni joy uyimizga kelak akalar. Hop. Ochamiz qani. Taq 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 taq. Seni jon eshikni och. Keldik akalar uyimizga. Ana. Eshikni och dedim men senga singiljon. Hop akalar mana keldik yana qaytib. Voy seni jonim senga ukol uramiz qani. Qani qo'lingni ber. Ye. Voy it. Akalar masxara bo'l senimizni boshqaryapti. Mani qo'limda sening do'st. O'lib ketadi yaqinda do'st. Men uni o'ldiraman do'stdi. И бутун дунёйларни қўлга киртаман дод. Ман сани ўлим паркида кутиб қоламан дод. Ва, кара, лой экан бу. Шунча нарсани ва қабристонлига бориб келдим сан учун лой. Акала, деми акала, анақа экан-да бу. Ано этки O'lim parkiga bor dedi. Masalan, o'lim parkida kutaman dedi. Bilasan, o'lim parki qayerdaligini dedi. Bilaman. Alloy. Surdik. Hop, tashqariga chiqib qoldik akalar. Nima qilamiz endi hozir? Edilich. Nima qilamiz akalar? Nima qilamiz hozir? Kartada nimadir ishimiz bormidi? Ufga nima masxara bo'zmi? Men buni loymi? Ayo akalar. Akalar. Anaqa bo'lib ketdi. Nima edi? Meni o't o'chiradigan mashina portlab ketdi akalar. Avariya bo'lib ketdi uroq. Urmoqchi bo'lay kelibmiz. Mamatga bizildimi akalar? Amta o'tib ketdimi? Da, mana shuni sindirib akalar. Oppa. O'tib olamiz akalar. Xo'p. Endi shu to'miz deyalim. Ochilishga ochildi kelib edi. Ha. Endichi qaqqa. Ha. Opa kela. Voy loy. Ulimiz ham kelamiz, ulirkanmiz. E? Yo'q ekan menda u narsa. Hozir topamiz akalar mana shu yerda. Ulish kerak. Anda qan. Voy. Uy loyla, ikkita bo'lib qo'ylashotgan ekan. Adashtirib kelamiz akalar bu loyla. Mamatdan, ey. Ularning uchuvchalar yuringlar. Mah. Ke. Oppa. Oppa. Takoy. Bo'ldi akalar. Ketdik. Bo'ldi. Voy. Mamatdan olamiz-da, kela endi. Voy. Endi qayerdan olamiz? Ham to'ta olamizmi? Yo'q. Qayta tupga ketib qildim. Mana. O'tdiga kela. Yaxshi. Hop. Hali ham qanaqa yotaman? Qanaqa o'q bor bu yerda akalar? Voy akalar, nima deysiz park? Voy! Voy, bu nima edi? Podabl nujdetsa po metallu. Endi nima bo'ldi? Voy, yana shar. Nega? Haqiqatda olib ketdi akalar shar. Haqiqatda ketdi. Vokili. Omnaqa kuluch kerak ekan, nujdan predmeti. Vokili, mashdi ekan-da.
Yof koyulgen ege. Neke военным тут не место. Это наш город. Мы не подопытны крысы. Батыр деват бекеле. Бекке кел, лай сен ушашим керек екен. Экеле юр башлап кетот. Хаққа яна. Элайе. Мам тана сап кети тотып тур. Болды. Кеттик, кеттик. Ин хаққа. Sen sana zor zor çoğalık abara sen de uzayın. Ye? Nereye bakıp ki tatlı gelip sen? Bizi katta otamız bir etki. Uy! Şunca bir adam ha kere. Utmalışımız kere ya kere bize etler. Lekin bizda anaqa yo'q. Aman aka kela. Oldik. Ularni anaqa adashtirib kelish kerak yana kela boyiga o'xshab. Kim yapgandir? Elloy. Futgacha kelyapti bu loyla. Abal bala kela adashdi. Hop. Tuğulaşımız kereyken akeli. Ne kadar? Yok. Bitki. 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 Vay akeli az gülü kolu diye. Oradan anca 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 otkenden giyin. Vay akeli kan çıkıldı ki. Bilmiyorum ben dedim akılışı var o. Şimdi ben bakıp durup bunda yanıp başımız gerek. İyi bakıp durup bunda mı? Yok. Yok. Vay uzayım izlip gittik. Uy, akülü, kıldık. Vay, vay, kança kıldık. Yarım saatçe baktım gitti onun ge. Akülü ana ola uçurdu. Vay, akülü. Şu kaym çözüledim ha. Kursat yol. Tasijin açıldı akülü. Oh, çok zor gitti. Adı butanız. Hoppa kel bizdik. Buldu. Biz gerek mi? Lalar. Vur. Akele bulayı öldürdük. Bul bul da akele bulayı öldürdük. Karucu akele. Benim kanal zatı güçerken biz. Akele beni kurduyla kanal zatı gəm kev aldık. Ye. Mene kanal zatı ile mene akele. Hop, karuchi akele, bugungi yetadi. Videoni ko'rsangiz, har doimgidek kanalga obuna bo'lib qo'y, videoga like bosishdan chiqmasin. Men sizlar bilan bugun Apex gamer bo'ldim. Hammaga xayr hammaga omad. Albatta o'yini davomi chiqadi. Hammaga xayr.